Xabaringiz bor, o'tgan oyning 2-yarmida O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi bilan mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotlar o'rtasida hamkorlik yuzasidan memorandum imzolandi. Bugungi kunga kelib esa hamkorlik hududlar kesimida ham keng yo'lga qo'yish ishlari boshlab yuborildi. Shu singari hamkorlik ishlari samarasi o'laroq Surxondaryo viloyatida 2022-yil 14-oktyabr kuni O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi Surxondaryo hududiy bo'linmasi O'zbekiston Respublikasi mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Surxondaryo viloyat kengashi hamda viloyat adliya boshqarmasi xalq deputatlari Surxondaryo viloyat kengashi huzuridagi jamoat fondi hamkorligida grant loyihasini yozish talablari va shartlari mavzusida seminar trening tashkil etildi. Tadbirda viloyat adliya boshqarmasi xalq deputatlari Surxondaryo viloyat kengashi huzuridagi jamoat fondi O'zbekiston mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Surxondaryo viloyat tuman kengashi rahbarlari hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy sheriklik to'g'risidagi qonunga muvofiq davlat subsidiyalari, grantlari va ijtimoiy buyurtmalarini ajratish orqali O'zbekiston Respublikasi mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining faoliyati yo'nalishlarini yanada rivojlantirish, tashkilotning hududlardagi bo'linmalari mutaxassislarini loyihalarni tayyorlash va amalga oshirish ko'nikmalarini shakllantirishdan iborat. Ushbu tadbirda ana shu mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilot xodimlariga ijtimoiy sherikchilik to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni mazmun mohiyati va ahamiyati huquqiy jihatdan hamda tadbir ishtirokchilari mehmonlar tomonidan grant loyihalarida ishtirok etish, ularni shakllantirish, loyihani yozib chiqish hamda va boshqa mana shu talab etiladigan qoidalar, normalar, umuman ko'nikmalarni shakllantirish bo'yicha amaliy ko'nikmalarni shakllantirish bo'yicha tadbir o'tkazildi. Tadbirda ularga loyihada ishtirok etish bilan hamda qatnashishda o'zlariga bilish kerak bo'lgan narsalar o'rgatildi. Bugungi kunda mamlakatimizda 3-chi sektor faoliyatini yanada rivojlantirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmonidan 2021-2025 yillarda fuqarolik jamiyatini rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi 6181 sonli farmoni hamda 3-chi marta nodavlat notijorat tashkilotlarini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash, ularning faoliyat erkinligi, huquqlari va qonun manfaatlarini himoya qilishni ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 5012 son qarori qabul qilindi. Mazkur qaror ning joylardagi ijrosini samarali amalga oshirish, nodavlat notijorat tashkilotlarining jamiyatdagi o'rnini yanada kengaytirish, ularning barqarorligini ta'minlash borasida tizimli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, bugungi tadbirda ham aynan nodavlat notijorat tashkilotlarining turli ijtimoiy guruhlari ehtiyojlarini qondirish, manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan ijtimoiy loyihalarni amalga oshirish bo'yicha tushuntirishlar berildi. Xususan grant olish uchun loyiha buyurtmanomasining tarkibiy qismlariga to'xtalib o'tilib, unda jumladan ishtirokchilar muammoning ta'rifi kelib chiqish sabablari va oqibatlari nima? Loyihaning asosiy maqsadi va umumiy strategiyasi qanday tuziladi? Loyiha savollari qanday ishlab chiqiladi? Faoliyat yo'nalishlari va ish rejasi nima? Loyiha byudjeti qanday ishlab chiqariladi va uning shartlari nima singari savollarga batafsil javob olishdi.